Buyuk saltanat, buyuk shon shuhrat. Ammo eng kuchli shoh ham vatan sog'inchi oldida ojiz qoladi. Bu sog'inch vatan sog'inchi edi. Bu qalb Zahiriddin Muhammad Bobur qalbi edi. Bu yurt Hindiston menga toj berdi, taxt berdi, boylik berdi, mansab berdi. Ammo bolaligim o'tgan ko'chalarni bera olmadi. Ba'zan onamning so'zlari qulog'imda jaranglaydi. Ba'zan Andijon tonglari tushlarimda kiradi. Ona yurtim Andijon. Shohim, sizni xalqingiz adolatli hukmdor deydi. Nega ko'nglingiz bezovta? Do'stim, inson yurti bilan tirikdir. Yurtdan olisda bo'lsang, yuraging bezovta bo'ladi. Siz tarixga kirdingiz. To'g'ri, tarixga kirdim. Ammo tarix meni emas. Men vatanni sog'indim. Ko'nglimda bor bir andoh, ko'zimda yosh. Ne qilay yurtimdan bo'ldim men yiroq. Podshoh bo'ldim, ammo baxt topmadim. Vatan bo'lmasa, dunyo ham tuzoq. Dunyo ham tuzoq. O'g'uz, men seni sog'ingan yurtman. Andijon, nahot sensan? Sen ketding, ammo ismingni qoldirding. Biz seni unutmadik. Ey, ona vatan, men noshud o'g'loningni kechirgin. Ey, ona vatan Andijon. Ey, kelajak avlod, vatanni sev, ilm ol, vatanni hech qachon tark etmagin.